boring azgina mancha qilib tort deganimizda ham yo'q dedi. Endi bizga umuman ham kerak emas. То же самое сейчас приходят, фотографируют, хотят обратно забрать эти места. Мы практически утонули в этом мусоре. Aholini o'zi ham bergan sutki, undan tashqari tuman hokimligi ham bergan. Tadbirkor tuman hokimiyatini ham bergan o'zi alohida. Fuqarolar sudiga. Надеюсь, что меня увидят, услышат и что-то нам во всяком случае хотя бы помогут. Депутаты. O'lim bo'lsa, orqamizdan kelgan bir to'rtta odamimizni mashinasini yo'q, o'zini joylashtirib, shuna qo'yib qo'yadigan joyimiz yo'q. Это что такое? До каких пор мы должны страдать? Голос народу хоть кто-то услышит? Ассаламу алейкум, хурматли достлар. Сейшанба 17:00 Ташкент телеканалыда ананага айланган жанли эфирде Мурасаи Мадора көрсөтүү. Мурасаи Мадора көрсөтүү Ташкент шаһар хакимлиги, Ташкент телерадиоканалы ва Ташкент шаһар ижтимаий тахлил институты хамкорлугунда амалга ашырылган жанли эфирдеги көрсөтүүлөр. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздө пайтактыбызда вүжүткө келеткен муаммалуу маселелерди ачыктан-ачык силерге хавала кылышка ар тарафтар өзара бу жерге гаплашып алышты ва провард натыйжада Мурасаи Мадорага келишке аракет кылдырабыз. Колумуздан келген иштер şu күнгече анча болду. Ойлоймузки бүгүнкү маселеде хам биз анча илгерлеп кетебиз. Бүгүн биз Үчтөпө туманы Тепакоргон махалласында хусусий мектепкече таалим муассасасынын курулуш маселесин көрүп чыгабыз. Силерге таклиф этебиз махсус ачылган Telegram каналыбыз аркылуу фикир мулахазаларыңызды жиберишни хамда бүгүн хам Өзбекстан Милли телерадиокомпаниясының YouTube каналында, иштимаи тармактагы YouTube каналында хам тордан-тору көрүшүңүз мүмкүн. Бизни көрүп аткандарга хам ассаламу алейкум дейбиз. Жогоруда айтып өтүргөнүбүздөк, яна Үчтөпө туманына кайтып келебиз. Тепакорго махалласына бүгүн учурашууда катнашып аткандар менен силерди тааныштырып өтсөк. Демек, тадбиркорлор номунан Акмал Ахмедов жүрдөлөр. Фукаролор бүгүн жүдө көпчүлүк. Нилуфар Ашурова, Олымжан Салиев, Инобат Исламова, Лариса Караблина, Гульчехра Мурсултанова, Гульмира Аразова, Бахадыр Абдурахманов, Маулида Мирзаева, Диляфрус Эшбаева, Фуркат Исламов, Юрий Кавешников. Шу билан бирге ар дайым кедек бизге жардам берген ва көрсөтүүлөрүбүздө катнашкан хукук химоячысы блогер Муратжан Максудов жүрдөлөр. Бүгүн хакимлик вакиллери жүдө көп. Үчтөпө туманы хаким орун басары Сардар Мирсагатов, Үчтөпө туманы хакимлиги ходимлари Махмуджон Юсупов ва Нурали Исматов. Хурматли достор, келген мехмонлар менен таанышып алдык. Азыр энди тамашабинларыбыз маселени махиятыга түшүнүп алыш үчүн, эмне туурасында гап кетиптиргенлигин билип алыш үчүн Ташкент телеканалы ижодий ходимлари тарабынан ар дайымкидек лавха тайярланган. Ушул лавханы көргөндөн кийин студияга жана кайтып келебиз. Мархамат. Tasvirlarda ko'rib turganingiz mana bu qurilishi tugallanmagan bino xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi. Uchtepa tumani 11-mavzi, Tepaqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan mazkur inshoot qurilishi bilan bog'liq mojarolar boshlanganiga 3 yil bo'ldi. Qurilish bo'lgani mana shu 3 yildan oshdi. Vaqti qiynalib ketdik. Yozilmagan joy qolmadi. Mana hamma gaplar aytildi. Bundan keyin ham aytiladi. Musulmonchilik, o'zbekchilik degan narsalar bor-da endi. Mana shu Xudo ko'rsatmasin, musulmonchilikda bir o'lim bo'lsa, orqamizdan kelgan bir to'rtta odamimizni mashinasini yo'q, o'zini joylashtirib, shuna qo'yib qo'yadigan joyimiz yo'q. Bolalar yozda o'ynaladigan mana 40 gradusli issiqlarda hamma mana shu anaqada qamalib o'tirdi. Oldingi safar ham aytganmiz, o'shanda yalinganmiz. Azgina bo'lsa ham bizga bolalarimizga joy qoldirgin, devoringni azgina olgin. Mayli shuncha, ha, shuncha qurilish qilding, mayli mehnat qilding. Azgina bizga bolalarimizga joy qoldir, devoringni bir yerdan tort deganimizda tortmagan. Uyingga xo'jayinlikqa degan. Endi bizga umuman ham kerak emas. Bu yerda aholisi ham yashashga haqqi bor-ku. Nima? Ha, bu yerda ham odamlar nima desam, hovlisi bo'lmagani uchun aybdor emas. Сразу забором весь этот... Здесь дети играли, вот здесь было футбольное поле. Да, немножко пыльное было, немножко это. Вот, пожалуйста, они все забрали. Вот это здание должно было находиться вот на этом месте. Они должны были все вот эти деревья многолетние порезать и вместо него построить это. Вы обратили внимание, что это здесь?
Потом, мы, когда уже начался, мы объяснили, а что именно. Они еще не говорили, что именно, какое здание. Они говорят, что здесь будет детский сад. Я говорю, какой детский сад? Говорит, у нас будет коммунистский дом. Я говорю, у нас таких детских садов по всей, вот в квартале, в Махале, три. Именно бюджет, коммерческие. Два из них сейчас работают, а один уже обанкротился. Сзади меня стоит LED-щиты. Это трансформаторная будка, которая обеспечивает светом практически весь квартал нашего района. Вот. Здесь у нас неоднократно происходили пожары из-за того, что щит не справляется с тем напряжением, которое используют наши жители. И вот как бы получается так, что все коммуникации, которые обеспечивают электричеством наше жилье, проходят под этим зданием. То есть под ее фундаментом сейчас лежат наши провода. Значит, что касается того, что... О том, что эта трансформаторная будка очень вредная для здоровья, об этом уже можно не говорить. На месте этого строения у нас был раньше пункт сбора мусора. Самовольно, значит, под руководством бывшего нашего руководителя округа Махкамова Бахрома, самовольно была снесена эта мусорка. Сделали мусорку, но она находится очень далеко. Наши старики просто-напросто не могут носить этот мусор так далеко. И, во-первых, дети... Дети тоже иногда бывает, что ее могут выкинуть под забор. Мы практически утонули в этом мусоре. Tadbirkor aholi bilan kelishuvga erishmaganiga qaramasdan qurilish ishlarini to'xtatmagan. Bir muddat avval ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi xonadon egalari tadbirkorni sudga berishga urinadi. Biroq ularning da'vosi qabul qilinmadi. Lekin odamlar birgina sud idorasiga murojaat qilish bilan to'xtab qolmadi. Qurilish ishlari prokuror protesti orqali bekor qilingan. Aholining e'tiroziga ko'ra, bino har xil toifadagi odamlarning nojo'ya ishlar qiladigan maskaniga aylanib qolgan. Hudud esa qurilish chiqindilari va axlat uyumiga to'la. Мы боремся, чтобы этот недостроенный детский сад частный сломали. У нас отобрали площадки наши детские, спортивные площадки, изуродовали нашу поляну. Негде нашим старикам даже выйти. Вы видите, какой забор у нас? Где-то видно, что детский сад вот такие заборы сделал. Мы что, в тюрьме находимся? И видите, какой хлам она устроила за этот год. Особую благодарность я хочу сказать городской прокуратуре, которые услышали вот голос народа. Они нам помогли, они дважды сделали, предъявили протест. И на этом в прошлом году у нас остановка. Ну, остановка, так здесь устроили балаган. Мы боимся за наших детей, потому что бомжи, кому не лень, они здесь. И посмотрите на эту свалку. Антисанитария сплошная. Это что такое? До каких пор мы должны страдать? Голос народу хоть кто-то услышит или нет? В конце концов, мы уже устали бороться за эти земли. Vaziyat jiddiylashishi ortidan tuman hokimligining qarori bekor bo'libdi. Hozirda ish sud idoralarida ko'rilayotgan ekan. Bu maktabgacha ta'lim muassasasi Toshkent shahar hokimining 2018-yil 22 yanvardagi 110 sonli qaroriga asosan i tuman hokimining qaroriga asosan ajratib berilgan. Qurilish oldi loyiha hujjatlari tasdiqlangan. Bugungi kunda shahar prokuraturasining protestiga asosan tuman hokimining qarori bekor qilingan. Hozir sud jarayoni ketyapti. Shaharga ham bekor bo'lgan? Yo'q, shahar hokimining qarori emas. Tuman hokimining qarori bekor bo'lgan. Aholini o'zi ham bergan sudga, undan tashqari tuman hokimligi ham bergan. Tadbirkor. Ha, tadbirkor. Tadbirkor tuman hokimiyatini ham bergan o'zi alohida. Endi yechimmi, sud yechim qilib bersa, qaror chiqarib bersa, shunga qarab keyingi ishlari ma'lum bo'ladi. Shu o'rinda e'tiborga molik yana bir munosabatga quloq tutsak. Я хочу сказать, что ни застройщица, ни хакимят, они не заинтересованные лица. То есть, и поэтому этот суд может длиться бесконечно. Да, да. Они, это все будет затянуто, друг другу будут поддавать, потому что ни тот, ни другой не заинтересованное лицо. Мы заинтересованные лица, чтобы наши дети развивались нормально. Мы обращались очень много к нашим депутатам. Ни один из них не помог. Я могла бы
так сказать, перечислить пофамильно, к кому мы обращались. Но я очень надеюсь, что меня увидят, услышат и что-то нам, во всяком случае, хотя бы помогут. Депутаты... Судның қануни қарары қабыл қылынмастан тұрып, ҳечбір идора етраз егелерні қонықтырадыген амали ішке өтмәсліге анық. Лекен, мұрожатларда қайт етілгені кәбі суд жарайонлары еліп чөзілмәсліге ва икі таманны қанатлантырадыген мұқабіл ешім топлиши лазым. Құрматы достар, мәселен мақиетігі үшін дейлі. Енді қардайым кедек, біз бірінші тадбіркөр вәкілерге сөз берсек. Әкімел жаныке сізге. Мархамат. Авалан бар бұл көрсатуды тәшкіл қылып, бүнге бізлеріні жалп қиялыңыз үшін көрсату тәшкіл өтшілеріге мінәдөршілігімізді білдірамыз. Соңғы 3-4 елді Өзбекистан құдудыда дейәрлі 100 елдіге тең бұған ұслақатлы әмәлге ашырылды. Бұл ұша Өзбекистанды, яңғы Өзбекистан, яңғы бір ұслақатлар білен бағылық бұған қаракетлер болды. Мәскүр ұслақатларды барча сақалар білен біргелікті біз ұша халқ тәлімі و مکتب که چه تعلم ساخته است بولیاد که اصلاحات لبلم بی واسطه هر برمز گواه بود ترم مس. بونو تلویزیونی دیم، رادیو دیم، همه جای ده کینگ یارت کل نیابد. دیمک بو کورساتو که ده کوتارلگن مثلاً اساسی ماهیات لاره و کلیپش سبب لردن بیت است. دیمک 2018 یل 22 ژانویه کنن تاشکن شهر حاکم لگن قرار بلن. Yuqorida aytib o'tganimdek, o'sha maktabgacha ta'lim sohasidagi islohotlar doirasida shahar hududidagi bir necha o'nlab bo'sh turgan yer maydonlari xususiy tadbirkorlarga maktabgacha ta'lim muassasalari qurish va ijtimoiy majburiyatlarni olish majburiyati bilan berilgan. Shu majburiyat doirasida 11 kvartaldagi Toshkent shahri Uchtepa tumani 11 mavzeidagi 44-49 uylar oralig'idagi 03 ga yer maydoni tadbirkorlik subyektiga maktabgacha ta'lim muassasasi qurish, shu mikro hududdagi aholini farzandlarini imtiyozli shartlarda ta'lim tarbiya berish, 30 yil davomida faoliyat turini almashtirmaslik va sotmaslik va boshqa bir qancha ijtimoiy majburiyatlar bilan birga bu yer maydoni taqdim qilingan tadbirkorlik subyektiga. Tadbirkorlik subyektiga yer maydoni ajratilishi to'g'risida bundan tashqari shahar hokimligi tomonidan yer ajratilgan bo'lsa, biriktirish bo'yicha Uchtepa tuman hokimligini 2018 yil martdagi 183 sonli qarori ham chiqqan. Va tadbirkorlik subyekti shu qarorlarga davlat organi tomonidan berilgan qarorlarga asosan o'ziga olgan majburiyatlarni bajarish maqsadida qurilish ishlarini boshlab yuborgan. 4-5 oy ichida hozir lavhada ko'rsatilgan darajada qurilish obyekti ko'tarilgan. Ya'ni o'sha tadbirkorlik subyekti o'zini yonidan investitsiya kiritgan holda mazkur loyihani moliyalashtirishni boshlagan. Va nihoyat mahalliy aholidan ba'zi bir noroziliklar, tushunmovchiliklar kelib chiqa boshlaganidan keyin bu qurilish ishlari to'xtab qolgan holda hozirgi muammoli holatga kelib qolgan. Men shuni aytmoqchimanki, bu muammoni asosiy kelib chiqish sabablarini bilish uchun faqatgina o'sha Uchtepa tumanini o'zi bilangina kifoyalanmasdan aynan shu loyiha doirasida boshqa ajratilgan yerlarda qurilishi qanaqa bo'lgan, boshqa ajratilgan yerlar bo'yicha qurilib hozir bitkazilganligi va ularda qanchadan qancha farzandlarimiz o'sha yerda ta'lim tarbiya olayotganligi, yangi ish o'rinlar yaratilayotganligi nuqtai nazaridan ham qarasak, menimcha masalaga yanada chuqurroq kirgan bo'lamiz, yanada xolisroq qaragan bo'lamiz. Tadbirkorlik subyekti, demak, qurilish ishlarini amalga oshirishda o'ziga o'lchab berilgan, davlat organi tomonidan o'lchab berilgan yer maydoni doirasidan chetga chiqmagan va qurilish ishlarini o'sha o'ziga o'lchab berilgan chegara doirasida amalga oshirgan. Mahalliy aholi tomonidan haqiqatan ham lavhada juda to'g'ri aytildi. Mahalliy aholi tomonidan o'sha mahalla fuqarolar yig'ini raisi Bahodir aka boshchiligida 19 yilda tadbirkorlik subyektini va mahalliy hokimiyat organlarini o'sha yer ajratishga oid bo'lgan qarorni bekor qilish bo'yicha sudga berishdi. Bu ish Uchtepa tumani ma'muriy sudida ko'rib chiqildi va ko'rib chiqish natijasiga ko'ra mahalliy aholi tomonidan bildirilgan har bir e'tirozlarni hujjatlar bilan isbotlab berildi. Va shundan keyin Bahodir aka o'zlari oxirgi sud protsessida o'zlarining arizalarini qaytarib olish to'g'risida ariza berdilar va sud ish yuritishni tugatdi. Bu holatda ish yuritishni tugatdi. Biz shundan keyin o'zi mahalliy aholiga tadbirkorlik subyekti shundan keyin
bo'ldi, mahalliy aholi tushundi menimcha. Biz ham shu hududni obod qilish uchun kelganmiz. Bu biznes loyiha emas bu, bu ijtimoiy loyiha. Bolalarni o'qitish, tarbiya qilish uchun qilinayotgan yangi loyiha bu. Bu asosiy maqsad daromad olishga qaratilgan loyiha emas, bu hech kimga zarar yetkazmaydigan loyiha degan ma'noda mahalliy aholi tushundi degan xulosaga keldik. Va joriy yilda 1-iyun kuni qurilish ishlarini davom ettirish uchun tadbirkorlik subyekti ishchi guruhini tashagan vaqtida mahalliy aholi tomonidan yana o'zini noroziligi bildirilyapti. Tadbirkorlik subyekti o'zini hisobidan 1 milliard so'm pul tikib hududga qurilish ishlarini amalga oshirgan, qurilish tugallanmagan obyektga nisbatan egalik huquqini e'tirof ettirgan, davlat organlaridan ro'yxatdan o'tkazgan, mulk huquqi hozir unga tegishli. Shunday bo'lsa-da, hozir ko'rib turibsizlar, mahalliy aholi na u yoqqa ichkariga kirib, qurilishni davom ettirishni qo'yib berishyapti, to'sqinlik qilishyapti. Na unga qorovul qo'yib, u yerda qo'riqlashga bir yo'l ochib berishyapti. E'tibor qilgan bo'lsangizlar, o'sha tunukadan qilingan darvozalar ham buzib tashalgan, ichkariga istagan odam kirib chiqadigan darajada juda xunuk holatga kelib qolgan. Bu nafaqat poytaxtimiz ko'rkiga, umuman hatto qishloqlarda ham bunaqa holat menimcha yarashmaydigan darajaga yetib borgan. Biz ham imkon darajasida harakat qildik, mahalliy aholi bilan kelishgan holda mazkur holatga bir to'g'ri yechim topish, hech kimning huquqini buzmaydigan holatda to'g'ri yechim topishga muzokaralar o'tkazish yo'li bilan yechim topishga harakat qildik. Men shaxsan o'zim ham bir necha muzokaralarda o'zim ishtirok etganman. Tuman hokimligi tomonidan tashkil etilgan muzokaralarda ham ishtirok etganman tadbirkorlik subyekti bilan birgalikda. Lekin bu mahalliy aholi prinsipial vopros sifatida qarayapti buni. Umuman kerak emas bu narsa bizaga deyapti. Mahalliy aholi deganda shu hududda yashovchi bir necha sonli fuqarolar haqida gap ketyapti. Biz masalani mohiyatini aniqlash uchun o'sha hududda yashovchi 44-dan 49-gacha bo'lgan domlar oralig'ida so'rov ham o'tkazdik. Qani qay darajada bunga o'zi ehtiyoj bor bu narsaga? Kim qarshi, kim qarshi emas? E'tibor so'rov o'tkazilgan so'rovlarimizda 70%dan ortiq odam haqiqatan ham qarshi emasligini, xohlasa sudga yoki boshqa joyga borgan holda bu narsani tasdiqlab berishini fikrini bildirdi. Biz bu holatlarni hujjatlashtirganmiz, o'sha mahalla bilan bo'lgan sud majlislarida ham buni taqdim qildik. Hozir mahalliy hokimiyat organi bilan sud jarayonlarimiz davom etyapti. Bu sud protsesslariga ham o'sha mahalliy aholining roziligini olganligiga oid bo'lgan hujjatlar, qurilishga ruxsat etilganligiga oid hujjatlar, yer ajratilishiga oid bo'lgan hujjatlar, investitsiya majburiyatlariga oid bo'lgan hamma hujjatlarni taqdim qildik. Tushunarli. Rahmat. Hozir faqat bir narsa hurmatli tomoshabinlarga bir eslatib o'tmoqchi edik. Telegram kanalimizni yana bir martalab ko'rib chiqsanglar, fikr mulohazalarni yuboringlar, bu bizga juda zarur. Rahmat, bo'ldimi? Sizga hali ko'rsatuv davomida yana beramiz. Siz o'zingiz bugun bir yolg'izsiz, lekin o'ylaymanki, hamma savollarga batafsil javob berasiz. Marhamat, aholi tomonidan. Да, здравствуйте, дорогие телезрители. Я хочу выразить свою благодарность за то, что как бы организовали эту передачу, потому что инициаторами этой передачи были мы. Дело в том, что мы являемся жителями 11-го квартала Учитепинского района, дома 48-49. Дело в том, что эта придомовая площадь находится между нашими двумя домами. Остальные дома, которые перечислили сейчас, вот как бы сторона застройщика, у них у каждого есть свои дворовые площадки, у каждого есть свои спортивные площадки. Это наши два дома как бы остались без двора. Дело в том, что значит, в 2019 году был подписан очередной протест, это второй протест о том, чтобы отменить решение Хакима Ергашева о выделении земли под строительство частного детского сада НТМ Монтессори-Талем на основании подписи, практически 100% подписи жителей 48-49 домов. Почему? Потому что эта придомовая площадь относится к нашему дому. Если как бы серьезно подойти к этому вопросу, я считаю, что как бы два прокурора, это районный прокурор Куранбаев и, значит, городской прокурор Республики Узбекистан подписали протест и отменили решение Хакима. Это же о чем-то говорит. Например, прокуроры же не будут же с пустого места как бы принимать такое решение. Наши дети уже 3 года остались без детской площадки.
И наши дети, извините меня, они рассыпались по всему нашему кварталу. Если мы сейчас будем говорить о том, что частные детские сады дают образовательную программу, извините, улица тоже воспитывает. Допустим, если мой ребенок находится на придомовой площадке, наши все соседи видят этого ребенка. Если он какие-то дела там производит, хорошие или плохие, обязательно это отметят наши жители. Поэтому я, конечно же, обращаюсь как бы нашим органам и обращаюсь к нашим жителям, чтобы были очень внимательны и, конечно же, не допускали такого самоуправства. Дело в том, что когда этот застройщик пришел в 2018 году, она не соизволила нам предоставить ни одного документа. Она среди ночи пришла и практически стала захватывать нашу придомовую площадку. Поэтому же мы вот сейчас вынуждены прийти сюда и просим, чтобы этот вопрос скорее решился. Дело в том, что говорить о том, что правомерно было отменить, значит, решение Хакима или нет, это уже вчерашний день. Сегодня стоит вопрос о том, чтобы вернуть детскую площадку нашим детям. В 2018 году в нашем районе работала общественная комиссия под руководством Рафикова Кудратыли Мирсагатовича. И на одном из больших собраний мы выступали о том, что просили, чтобы нашу площадку освободили. Это университет мировых языков, по-моему. Да. Да, да. И вот в тот момент мы сказали, что якобы на основании того, что как бы есть программа о том, чтобы увеличивать количество учебных заведений, Кудратыли Мирсагатович сказал, что не за счет детских площадок, не на месте детских площадок. Если сейчас они апеллируют тем, что брошенная земля, это неправда. Как может быть придомовая площадка быть брошенной? Это же нонсенс. Такого не может быть. Поэтому, конечно же, мы добиваемся справедливости ради наших детей, ради нашего будущего, чтобы наши дети росли гармонично развитыми личностями. Я никогда не чувствовали себя ущербными. Вот за это, конечно же, мы будем до конца стоять. Спасибо. Акмалжон, хазыр иккисе алеге прокурор, туман ва шахар прокурорунун протесттери ва канатландырылды. Бу канатландырганы хазыр силердин ишилерге кандай таасир болду? Демек токтотулганды? Demak, to'g'ri aytdilar, ikki marotaba prokuraturadan protest bo'lgan. Birinchisi tuman prokuraturasidan protest bo'lgan. Va tuman prokuraturasidan protest bo'lgan holatlarda har biri bo'yicha asoslovchi hujjatlarda taqdim etgan holda, tuman hokimligiga taqdim etgan holda bu holat o'zini isbotini topmagan. Ikkinchi marotaba tuman hokimligiga shahar prokuraturasi tomonidan protest kelib tushgan. Va shahar prokuraturasining protestiga asosan tuman hokimligi o'zini avval yer ajratish to'g'risidagi qarorini bekor qilgan. Va shu qaror ustidan bugungi kunda ma'muriy sudda sud proseslari davom etyapti. Va men aytmoqchi bo'lgan edim, bir narsani aytmoqchiman, agar ruxsat bersangiz. Marhamat. Biz demokratik huquqiy davlatda yashayapmiz. Mulkdorni mulk huquqidan mahrum qilish, undan yer uchastkasini olib qo'yish va boshqa cheklovlarni belgilash faqat sudning qarori bilan amalga oshiriladi. Shunga alohida e'tibor qaratishlaringizni so'rayman. Va bugungi kun holatiga ko'ra tadbirkorlik subyektini faoliyatiga to'sqinlik qiladigan yoki tadbirkorlik subyektidagi ko'chmas mulkni olib qo'yish, yer maydonini olib qo'yishga oid bo'lgan sud qarori, qonuniy kuchga kirgan sud qarori mavjud emas. Rahmat. Rahmat. Marhamat, Mahrud. Hurmatli tadbirkorga protest asoslovchi sabab nimada keltirilgan? Prokuratura tomonidan qisqacha. Protestga asoslovchi sabablar bo'yicha hozir yuqorida aytib o'tdim. Aynan o'sha asoslovchi sabablar bo'yicha sud protseslarida holat ko'rib chiqilyapti. Bu masalalarni подробнее ocha olmayman. Hozir sud protsesida ish ko'rib chiqilyapti. Пожалуйста. Разрешите я. Да, конечно. Я являюсь домкомом 49-го дома. И я сейчас нахожусь немножко в нервозном состоянии. Я сейчас постараюсь успокоиться. Прошу, успокойтесь, пожалуйста, да, все нормально. Потому что я сейчас поясню, почему. Неоднократно мы обращались к нашим депутатам, приходили на встречи к разным, в Хакимият, в нашу Махалю, и постоянно говорили о том, что в наших двух домах проживает свыше 120 детей. Вы понимаете, 120 детей остались вообще без площадки.
без средства того, чтобы просто пойти куда-то, выбросить свой вот этот эмоциональный всплеск, потому что дети учатся в школе, потому что им нужно обязательно развиваться физически. Там вы говорите, что была заброшенная придомовая площадка, там была детская площадка. Между прочим, там была песочница и три детских качели. Потом еще была большая-большая площадка для игры в футбол. Наши дети развивались гармонично, выходя на эти площадки. Что сейчас происходит? Они рассыпались по всему нашему кварталу. Их выгоняют со всех дворов. Причем матерят, кричат на них. Они приходят в слезах. Они нам говорят: мама, почему у нас отобрали эту площадку? Чем мы провинились? А теперь я скажу, почему я сегодня такая взвинченная. Вчера вечером мой ребенок пошел играть в футбол. Это совсем недалеко, прямо рядом с проезжей частью. Это то место, которое ваша застройщица оставила нашим детям. Так вот, наши дети играли в футбол. Ребенка толкнули, и он упал. Упал в арык, в бетонный арык, потому что там маленькая площадь. Это просто случайность, что он среагировал и вот так закрылся рукой. А так, я не знаю, что бы произошло потом. Мой ребенок сейчас лежит, у него зафиксированная травма теменной области головы и перелом правой руки. Но главное, когда его принесли домой, знаете, что он кричал? Он кричал: «За что, мама? За что меня лишили моей площадки? Пусть нам ответят!» Что вы не смотрите на меня? Лариса Имотина, мы сочувствуем вам. Мы тоже очень переживаем за вашего сына. Мы желаем ему скорейшего выздоровления. Пожалуйста, успокойтесь. Я успокоюсь. Да, извините, все пожалуйста. Нормально, Лариса. Я возьму себя в руки. Спасибо большое. Спасибо. Вы очень сильный человек. Я еще хочу сказать, что я педагог, работаю в школе 195. На каждом классном собрании я, как классный руководитель, постоянно говорю родителям: не оставляйте своих детей без присмотра. На каждых педсоветах нам говорит, что вы сейчас все знаете, что проходят реформы в школах с 21 года уже. В каждых школах будет не два урока физкультуры, а три урока физкультуры. Это о чем-то говорит? То есть наш президент говорит о том, чтобы наши дети заботились о нашем о своем физическом здоровье. И в свете вот этой сейчас пандемии мы сейчас знаем, что главное – это здоровье, а в здоровом только теле здоровый дух. Мы должны... Отдайте нам эту нашу площадку. И я просто, как мама, требую: уберите этот забор. Пожалуйста, верните нам эту площадку. Лариса, спасибо. Пожалуйста, успокойтесь, возьмите себя в руки. Еще раз повторяю, скорейшего выздоровления вашему сыну. Мы очень сочувствуем и переживаем за этот случай. Мархамат, кем дойдет? Кем мен? Здравствуйте. Сейчас послушала представителя Монтессори Талан, и так он красиво говорил. Вы знаете, он говорит, почему протесты были? Как, просто так городская прокуратура пришла и протест выявила? У вас столько нарушений, когда мы посмотрели все ваши дела, которые вы представляли в суд. И что? Везде нарушения. Вы подключились к водоканалу, оштрафовали вас. К свету подключились, штраф, везде, гастаминат вам предупреждение делает. И что? И все они лежат в судах. Вы очень красиво сказали, что вы ходили по домам. Когда вы пришли? А? Основные дома это 48-49.
Вы кому пришли? Я домком 48-го дома. Ни один жилец у меня не знает, что вы приходили. И она никогда не созволит с нами говорить. Мурасей Мадара, вы сказали сейчас. Качан мы ген Мурасей Мадара? Качан келдили сэля бзанадымызге? Манге бите шубы савалымге джава беринчи? Кана качады бзы горса? Факат уружжан жалбына тоқтиды. Сізден фарзандар избордыр? Шунчалик хозаны гапырбаш, чурали гапырябсіз. Конунланы біләркенсіз. Бізен біламыз конунны. Сіз бізаны фарзандларымызге рахмес кесін. Неге озы кемады хозыр? Келіш кереги діле. Сіз адвокаты келді. Суттен боген. Бейенім адамлан ап келді сутке. 46-чы дом, бахче бізаге касат сақымейді. Факат 48-49. Бізаны фарзандларымыз етті қиналепті. Кече кечасымна ухлагеніміз йоқ. Савалымге жауап берин. Кани, хамма йоқда нарушене сіледі. Хозыр отыр бетаски, хич канақа нарушу. Ушта протест. 13 март 2019 ел тоқталге. У ер 12 мас хозыр. Сутленем чузыледі, туройлап. Мана, 6-6, мана, 25-ші июнда келіп, самовольно башляшты стройканы. Бізі дару порталге барды. Мимата рахмат порталге, республика порталге, ортақ Джамаловке. Чүнкі жүдейме ордан берділі бізіге. Келіп, узыдан узы башлашты. Бізі естесіне югір бардык. 1-ші июлда, учитывая халкинны, келділі, Абдулай Фархот. Прокурор келділі, Караев Алишер. Келділі, хаммани егділі. Келділі, Хлалы Юлдашевы. Хочу ордала яна. Ман дейді, білмадым дейді, стройка башлангенына. 10 таданы кеп койген, шумгам, хама йок, значит, бутылка, арагвазлик, скорида ап кетишді, кызлана ап киршады етке. Качан кече бізі машина хамасына анықыламызы, чеда бутырамызы. Уч ел болу епті. Ушта яздан бірі фарзантларымыз көрмейді ішне саны. Бұл қриетті дом малдеге барысы, етті қайдашады. Yo'lni yoqasiga hokimiyat qurib qo'ygan, kattalar uchun kichkina bolachalar boradi. Mana kecha shu voqea ana o'sha yerda sodir bo'ldi. Yana chiroyli gapirishi bilarkan sizlar, bu yoqqa ham javob beringlar endi. Bizlar hammamiz xaloyiq, 300 tadan ortiq qo'l qo'ygan insonlar bor. Siz 10 ta odamni gapiryapsizmi? 300 ham hamma faktlar qo'limda. Hamma javoblar, 2 jurnal yiqqanmiz, qanaqa sizlar hamma bespredel qilib yuborgansizlar. Iltimos, shu bizani har bitta so'zimizni eshitsin bular, hokimiyat xodimlari eshitsin. Mana bular shu yerda hammalari. Javob berishsin. Nimaga biz xat yozamiz, faqat atpiska berishadi bizaga. 6 iyulda berilgan bo'lsa, iska hokimiyat tarafdan. Mana necha bo'ldi? 4 oy. Hech qanaqa xabar yo'q. Nima bo'lyapti o'zi sud jarayoni? Agar ruxsat bersangiz, hozir javob berishadi. Keyin yana sizga katta rahmat. Siz Makmajon. Haqiqatan aholi tomonidan juda ham chiroyli gaplar gapirildi. Bitta narsani men aytmoqchi edim. Mana shu holatlarga to'g'ri, sog'lom, xolisona qarash uchun eng avvalo bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Qaysi yer kimniki ekanligini aholi belgilamaydi. Uni yerga bo'lgan huquq bu davlat ro'yxatidan o'tkaziladigan huquq hisoblanadi. Qaysi yerda qaysi qismi kimga tegishli ekanligi davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan keyin belgilanadi. Xo'sh, opa, gapirasiz. Xo'sh, opa. Sizning savolingizga javob bering. Demak, bizga yer ajratish bo'yicha shahar hokimining qarori va tuman hokimining qarorlarini biz ish faoliyatida o'sha muammo Ahmadjon, yer ajratishmi yo yerni zaxiralashmi? Yerni ajratish va zaxiralashga oid bo'lgan hamma hujjatlarni o'rganib chiqdik. Bu aholi bilan muammo kelib chiqqan vaqtida. O'rganib chiqishimiz natijasida bu yer maydoni tuman hokimligi zaxirasidagi yer maydoni ekanligi aniqlandi. Ya'ni bu uy joy mulkdorlari shirkatiga yoki aholiga yoki mahalla fuqarolar yig'ini birini balansidagi yer maydoni bo'lmagan bu. Yo'q, bo'lmaydi u. Bu tuman zaxirasida bo'ladi. Tuman hokimligini zaxirasidagi bo'sh turgan yer maydoni bo'lgan. Avval o'rniga bolalar o'yingohi bo'lganligi haqidagi ma'lumotni biroz noto'g'ri talqin qilinyapti. Aynan shu masala bo'yicha avval aytganimdek Bahodir aka mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan Bahodir aka aynan shu asosni ko'rsatgan holda ma'muriy sudga da'vo ariza kiritgan edilar.
Дава аризаларда ҳам асосий важлардан битта ҳозир айтилган гапларда ўзи асосий важли эди. Ва ўша суд процессида, маъмурий суд процессида аввалги ер майдонини аввалги ҳолати ва қурилишдан кейинги ҳолатига оид бўлган расмлар, фоторасмлар билан биз ўзларига ҳам кўрсатиб исботлаб бердик. Bu sud jarayonining ish materiallarida ham bor, o'zlarining ham xabarlari bor, sud jarayonida ko'rdilar. Ya'ni u yerda hech qanaqa futbolning plashatka yo'q edi. Yer maydonini ajratish masalasida ko'p qavatli uy joylardan boshqa qurilmalar qancha uzoqlikda joylashishi lozimligi davlat tomonidan belgilangan normalar asosida belgilanadi. Ya'ni hozir aytilibdi, bizda o'sha siqilib qoldik, bizni yerimizga kirib ketgan va bolalarimiz o'ynamayapti va shunaqa vajlar ko'rsatilibdi. Yer ajratish to'g'risidagi kadastr organlari bir necha marotaba ajratilgan yerni qay darajada o'sha aholi yashayotgan hududdan uzoqligi, normalarga to'g'ri kelish kelmasligi, shamol aylanishi, ekologik jihatidan hozir bu to'g'risida gap bo'lgani yo'q. Shaharsozlik normalariga mos ekanligiga oid bo'lgan xulosalarni berishgan. Ya'ni yer kerakli uzoqlikda ajratilgan, boshqa binolardan kerakli uzoqlikda ajratilgan. Bunda hech qanaqa muammo bo'lishi mumkin emas. Akmajon, hozir bir daqiqa, bu yerda tuman hozir hokimlik vakillari ham bor, avvalambor tuman hokimi o'rinbosari borlar, lekin siz bilamiz, agar tanishib qo'yinglar, yangi tuman hokimining o'rinbosari qurilish masalalari bo'yicha bir hafta ham bo'lmadi, hali masalaga hali kiritish kirgan bo'lsalar javob bersinlar, bo'lmasa boshqa mutaxassislar shuni tushuntirib beringlar. Aynan yer zaxirasi, endi tuman hokimligi deyapti, tuman hokimligi ham davlatni zaxiralangan yeri deb bu. Qanday bo'lgan va nima voqea? Chunki ikkala tarafining gapi umuman bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Xo'p, shahar hokimini o'z tanishtirib boring. Qurilish bo'limini boshlig'i Yusuf Mahmudjon bo'laman. Mahmudjon aka, marhamat. Shahar Toshkent shahar hokimining 2018-yil 22-yanvardagi 110 sonli qaroriga asosan tuman hududida 11 ta joy bo'yicha maktabgacha ta'lim muassasalarini qurish uchun yer maydonlari ajratib berilgan. Tuman hokimligi tomonidan o'sha 11 ta joyda alohida qaysi tadbirkor nima qurish maktabgacha ta'lim muassasasini qurish uchun yer maydonlarini ajratish to'g'risida qarori ham belgilab berilgan. O'sha asosida keyin loyiha hujjatlari o'tgan, tasdiqlangan, keyin bular joyda qurilishlarni boshlashgan. U 2018-yilda yer maydoni to'g'ridan-to'g'ri ajratilardi-da. U zaxiralash bo'lmasdi. O'shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri ajratib berilgan yer maydoni. Keyin tegishli mutasaddi tashkilotlardan xulosalarni olib, qurilishlarni boshlashgan. Xo'p, qurilishlar boshlangandan keyin shahar hokimining protestiga asosan o'tdi asosiy vajli aholining roziligi olinmagan deb ko'rsatilgan. Keyin tadbirkor tomonidan 47-46 uyidagi yashovchi fuqarolardan qisman rozilik olingandan keyin tuman hokimining qarori tiklab berilgan. Tiklab berilgandan keyin yana e'tirozli bo'vurdi davom etdi. O'shandan keyin protestdan keyin tiklangan qaror yana bekor bo'ldi. Ikkinchi qaror ham bekor bo'ldi. Keyin o'zboshimcha qurilma bo'lib qolgandan keyin tuman hokimligi tadbirkorni sudga berdi. Yer maydonini bo'shatish bo'yicha. Bugungi kunda o'sha protsess davom etyapti. Endi sud yakuniga yetmaguncha unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi. Yo'q, tushunarli. U sud xalqi beradi, chunki bu yerda ixtiroslarga berilishimiz mumkin, lekin hamma narsani bargim sud hal qiladi. Biz hozir shu paytgacha yetib kelgan masalada hamda keyin nima qilamiz? Sud chunki qaror chiqqandan keyin mabodo davom ettiriladigan degan bo'lsa, aholi ma'lum bir foizi baribir ham yo'q deb turib oladi qarshida. Chunki Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan aholining roziligi bilan degan joyi bor. Bu degan so'z 100% emas, lekin mana shu yerda o'tirganlarni ham o'zi yetarli agar. Lekin sud qaror chiqaradigan bo'lsa-ki, bu noto'g'ri qurilgan desa, unda tadbirkor ketkizgan xarajatlar masalalari, u katta-katta masalalar har birin ketidan ko'tarilib turadi-da, biz shunga tayyor turishimiz kerak. Shuning uchun ham bu bugungi kunda masalani ko'targanimizni ertangi kunni ham o'ylashimiz kerak. Bahodir aka, siz gapirmoqchi bo'lsangiz, marhamat. Marhamat, gapiring, gapiring. Eshitiladi. Assalomu alaykum, здравствуйте. Ruxsat bersangiz, o'rischa gapirsam. Marhamat. Когда меня избрали председателем mahalli, я в первую очередь изучил устав mahalli.
для председателя, для Махали очень большие полномочия дано. Один из них это требовать выполнения указов, постановления президента и правительства. Вот настольная книга председателя Махали. Я сейчас читаю как раз ответ, один из ответов, с чего. Узбекистан, ну, настольная книга. O'zbekiston Respublika Vazirlar Mahkamasining qarori. Bolalar maydonchalarini tiklash va tashkil etishning 2011-2015 yillarga mo'ljallangan chora-tadbirlar dasturini tasdiqlash to'g'risida. O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlari to'plami 2010 yil 51 son 488 modda. Ko'chirma. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari dasturni amalga oshirishda asosiy ijrochilar sifatida belgilansin. Hamda ular zimmasiga quyidagi vazifalar yuklansin. Bir oy muddatda mavjud barcha bolalar maydonchalarini, sport va o'yin qurilmalarini yaxshi xatlovdan o'tkazish va ularni tegishli ravishda uy-joy mulkdorlari, shirkatlari yoki fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari tasarrufiga berish. Bir oy muddatda tumanlar va shaharlar bo'yicha namunaviy loyihalar asosida har bir mahalla, daha va mikro tumanlarda bolalar maydonchalari tashkil etishni, tiklashni nazarda tutadigan 2011-2015 yillarda amalga oshirilishi mo'ljallangan hududiy manzilli dasturlarni ishlab chiqarish. Tadbirkorlar, jamiyat birlashmalari, jamg'armalar, fermer xo'jaliklari, korxona va boshqa tashkilotlarni mahalliy aholini joylardagi bolalar maydonchalarini tiklash va tashkil qilish ishlariga keng jalb etish. Belgilab qo'yilsinki, bolalar maydonchalarining ko'rkam va obod holda saqlanishi, ulardagi o'yin va sport qurilmalarini texnik jihatdan soz holatda bo'lishiga uy-joy mulkdorlari, shirkatlari va fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari rahbarlari mas'uldir. Ya'ni mahallalarni nazarda tutyapsa. Agar iltimos bo'ladigan bo'lsa, u juda katta qaror. O'zbekiston ilovalarga o'tib ketmaydi hozir u. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahri 2010 yil 22 dekabr 304 son 20 лет тому назад он этот вышел этот микрофон, пожалуйста, говорите. 20 лет тому назад. Ну не сколько 20, наверное, что-то. 20 лет тому назад. Ну, я могу ошибаться, наш президент, я в школе хорошо учился, по-моему, 10 лет. Наш президент. Здесь, ну ладно. Здесь, да, я уже чисто это. Вот наш президент тогда уже думал о простом народе. Он тогда уже вот 10 лет, вот именно почему она не работает, вот почему наш народ уважает нашего президента, потому что он делает для народа. Но почему она остается на бумаге, это надо узнать. И... Ну, давайте для объективности ради скажем, много вещей притворяется в жизни. Не надо говорить, вот, что ничего не делается. Почему и происходит? Потому что если бы они... В данном случае я согласен по вашей махале, да. Вместо детской площадки дали другое. Во-первых, они должны были провести инвентаризацию и передать ширкатам. Этого не сделано. Указ, вот видите, указ не выполнено. Вы понимаете? Вот и происходит. Я понял, причинно-следственные связи, вы сейчас говорите, почему это произошло, что вовремя исполнения этого не было. Насколько я вас понял, да? Председатель Махали, конечно, вот из-за этого я и ходил и требовал. Чунда, Мархамат. Мархамат. Бутаманды гиля. Хичким... Мархамат, опа. Ассаламу алейкум, хурматли ягрыш хатнашчилары. Мен шу махаллада яшима узым. Lekin Qo'rg'on tepa mahallasida rais o'rinbosari bo'lib 20 yildan ishlaganman. Hozir bir oy g'anikuldaman. Xudo xohlasa ishlashdan niyatim bor. Mana tadbirkor qizimiz. Bir narsa aytib qo'yi, demak, Qo'rg'on tepa mahallasi oldin bitta katta mahalla bo'lgan. Ha, keyin bo'lingan. Soni bo'lganda qoq o'rtadan bo'linib. Ahamiyat beringlar. Qo'rg'on tepa va teskarisi tepa Qo'rg'on bo'lib ikkiga bo'lingan. Shu mahallada 20 yildan ishlayman oilalar bilan.
Endi men shu tadbirkor qiz men oldimga kelgan. Birinchi kelganda mana shu qizimiz ona xojona mashta men bir bog'cha qurmoqchiman. Nima deysiz dedi. Qani yuring qatta ekan dedim men. Bordingiz. Borsam musulxona endi vobshe uj etdi ko'r bo'lmasdi. Lekin bolalar bor yetishyapti bular. Hozir biz hammamiz musulmonmiz. Pandemiya paytida uyat o'shani talab buni mana shu qizimiz uy solmayapti o'ziga. Yo'qsa bir o'ziga bir nima qilmayapti. Lekin mahalla uchun, yurti uchun, eli uchun shu yerda chiroyli bog'cha quryapti. A bog'chaga mana o'zimning evaralarim ko'p, navaralarim ko'p. Beramiz mana ishchi yo'rin olaman deyapti. Bog'chaga olaman ishga, power olaman deyapti u qiz. Hammasini ta'minlayman deyapti. Endi bunaqa tadbirkorni qanaqa yo'q qilish kerak? Bu yerda nima otamizning molini talashyapmiz ham bu yerda. Bu yerda otamizning molini talashmayapmiz, lekin davlat yer ajratib bergan bu qizga o'zichalik shaxshab olib kelib qurmayapti, men ham ko'rganman. Men ham oliy ma'lumotdan qog'ozlarni ko'rdim, tushunadigan hammasi qonunli. Lekin chiroyli joy quryapti. Nujali mana u chiroq qilaman, yo'l qilaman, gul ekaman, shu yerdan bog'chadagi ishga olaman ayollarni deyapti, qorovulligiga olaman deydi, asvjena qilaman deyapti. Bundan ortiq qanaqa tadbirkor kerak? Obodonlashtiraman. Obodonlashtirish chiroyli qilaman deyapti. Bu tadbirkorni yo'q qilish kerak emas. Bunaqa tadbirkorlarni ko'paytirishimiz kerak. Bu yerda nima deb uyat hozir men pandemiya paytida hamma bir-birini nervini buzib nima kerak bor 5 kunlik dunyoda. Mana shu tadbirkorga yaxshi niyatlar qilaylik. Bunaqa tadbirkorlarimiz ko'paysin. Chiroyli bo'lsin mahallalarimiz. Mahallada yurishga qo'rqatish oldidan. Hamma yo eski ko'rpachalar bir bola dadla chiqyapti. Mana shu tadbirkor shartdi qizi. Chiroyli bo'ladi, havas qiladigan joy bo'ladi. Qizlarimizga sovchilik keladi. Hozir shartlarni ko'radi. Voy qizim shunaqa joydan kelin qilaman, voy shunaqa joyga qiz beraman dedi. Nechta sovchilik o'zim ketdi. Uyat. Endi mayli. Uyatchilik 5 kunlik dunyoda biz hammamiz ham. Hozir 1 minut, 1 minut. Сейчас, секундочку, секундочку. Hozir faqat opa bitta narsa haligi qiz nima dedi? Sovchilar kelishga uyalmaslik uchun hasharlar ham qilib turish kerak. Albatta, albatta, shularni qilish kerak. Chiroyli qilish uchun shu tadbirkorlarimiz ko'paysin. Marhamat. Rahmat. Qizingiz kelib sizga gapirdilarmi? Nega mahallaga kelmadilar? Aholi bilan gaplashmadilar? Siz juda ham yaxshi gapiryapsiz. Nega sizga iymindi? Siz qoraltepa deysiz. Bizani mahallaning dardlarini bilmaysiz siz. Endi bari aytishdi. O'zingiz pekarni qurib olib, bashta foyda ko'ryapsiz. A bizani mahallaga nega aralashmas hozir? Ne aralashmayman? Хорошо, siz qayerda turasiz? Men 37-chi domda turaman. 48-chi dom qayerda? A orasi shu domlarning mahallada yo'q. Yo'q. Bitta hududdur. Ha, bitta hududda yashamayman. Bo'lmasa kelsin edi o'sha qizingiz. Bizani oldimizga mana shu ishini boshlamasdan oldin mahallani yig'ib, aholini yig'ib, prezident nima deydilar? Aholini roziligini olgin deydi. Nega roziligimiz olmadi o'sha boshlashida? Boshidan aytganmiz, qurdirmaymiz bu yerga deganmiz. Bildingizmi Inobatxon? Endi 100 ta odamlar qo'l qo'yib berishgan ekan. Kim qo'l qo'yib bergan? 10 ta odam. Sizda dokument bor hammasi. Kim qo'l qo'yib bergan? Bitta xonadonda 10 ta odam. Podpislarigacha tekshirdik. Hammasi fiktivni. Nima deyapsiz? Dokumentimiz bor bizani ham. Hammasi qo'limizda. Endi mayli. Shahar prokurorichi bekorga Ablakumov qo'l qo'ymagan. Hammasini tekshirtirganmiz borib. Unaqa chiroyli gaplaringizni boshlaysiz. Sizlar xursand bo'lasizlarmi? Shet bizilsa xursand bo'lasiz. Juda xursand bo'lamiz, chunki bolalarimizga farzandlarimizga buni sud hal qiladi, nima bo'lishini. Bog'cha bu bog'cha bo'lishiga boshidan kelish kerak edi shu murosani. Boshidan qilishingiz kerak edi. Yonida yurib sudma sud. Aytishingiz kerak edi, katta ayolsiz. Mana menimcha bu sizga. Shuni aytishingiz kerak edi. Ay qizim, aholini yiq, maylis qilgin, protokol qilgin qonun bo'yicha. Roziligini olgin shu insonlar. Qancha qancha nuroniylar olamdan o'tib ketdi hozir 3 yil ichida. Shuni mana mana shu yerlarni himoya qilaman deb. Siz juda ham yaxshi gapirdingiz. O'sha maslahatlaringizni qizingizga borib gapiring. Yo'q, hozir shaxsiyatga o'tmaylik. Opa, bir oz. Nimaga kelmadilar? Yuzma-yuz ko'rishgani. Ha, bu tadbirkor nazarda tutyapsiz. Siz nima aytmoqchi? Juda ham yaxshi savol bo'ldi. Nima uchun o'zlari kelmadilar degan savol bo'ldi. Rahmat bu savol uchun. Demak, o'zlari shaxsan kelib, shu mahalla fuqarolari bilan yana bir marotaba avvalgi uchrashuvlar, avvalgi bir necha marotaba bo'lgan uchrashuvlarga qo'shimcha ravishda yana bir marotaba sizlar bilan muzokaraga kirishmoqchi niyatlari bor edi. Lekin betol belgilari uchun noiloj meni vakil sifatida yubordilar. Agar e'tibor qilgan bo'lsangizlar, bu ish bo'yicha men sud protsesslarida hammasida men o'zim ishtirok etganman. Shuning uchun ishga daxldor bo'lgan deyarli ko'p hujjatlar bilan tanishman.
hujjatlar soxta ekanligiga oid bo'lgan ma'lumotlar bilan juda unchalik kelishib bo'lmaydi. Hujjatlarni soxta ekanligi sud qarori bilan belgilanadi. И keyingi savolingiz agar savol bo'lsa, marhamat. Savol bermoqchi edim tadbirkorga. Я ещё хочу добавить. Извините. Tadbirkorga men savol bermoqchi edim. Mana hokimiyat tomonidan sizlarga yer ajratilgan. Keyin tadbirkor qarab mahallani aylanib, shu mahallaga nima kerak? Marketing tadqiqotini o'tkazish kerak. Shu mahallaga shu bog'cha kerakmi yoki yo'qmi? Shu masalani ham oldinroq o'ylash kerak edi. Chunki bu mahallada kommersiya bog'chalar bor. Davlat bog'chasi bitta bo'lsa, kommersiya ikkita bor. Ya'ni etaqolik kommersiya bog'chalar pullar qimmat bo'lganda, lekin shu mahallani bolalari men borayotganini eshitganim yo'q. Tashqari tomondan kelyapti. Endi tashqari tomondan kelgan bolalar shu mahallani o'sha nimasi territoriyasi chegarasida hududida o'tirib nima qilishi to'g'ri deb o'ylamayman. Oldinroq o'ylash kerak edi. Rahmat. Men birinchi martalab eshitishim, uchrashuvlarimizda marketing va tadqiqotlar o'tkazildimi? Haqiqatdan avval o'ylab ko'rish kerak, chunki bu ancha pul ketiladi. Ertaga kelgan odamlarga onsonroq bo'lishi uchun bu endi ko'proq Sardor aka bu sizlarga taalluqli bo'lsa kerak, tadbirkorga yer ajratishdan oldin bu tadqiqotlarni o'tkazib, juda to'g'ri, hozir opa juda to'g'ri masalani ko'tardilar. Hamma yoqqa qurib tashlaymiz, mana sizga yer kerakmi, mana marhamat deymiz. U ertaga tadbirkor milliard pulini ketkazadi. U yerda ishi yurishmay qoladigan bo'lsa, uni javobini o'zi beradi, lekin u mablag'larni tadbirkor ham misqolman yiqqan mablag'lari bo'ladi. Buni ham o'ylashimiz kerak. Marhamat akmalik. Haqiqatan ham opaga minnatdorchilik bildiraman. Shu marketingiy tadqiqot o'tkazish masalasi bo'yicha maslahatlari uchun minnatdorchilik bildiraman. Ozmoz bo'lsa ham biznesdan xabarlari borligi uchun ko'rinib turibdi, o'zlari ham ko'rinib turibdi gap so'zlaridan. Demak, yer maydonini ajratish masalasi biz tanlamaganmiz yer maydonini. Mana misol uchun shaharni qoq markazidan bizga 6 sotiq yer kerak deb tanlamaganmiz biz. Hozir uzr gapingiz bo'ldi. Hozirgina shu narsani tuman hokimiyati vakillariga aynan aytdim. Chunki bular siz aytgandingizdek, men xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi quraman degandan keyin shunda karta ochib bitta qo'li tegizilgan bo'sh joy emas. O'sha bo'sh joyga borgandan keyin odamlardan so'rab, bu kerakmi, yo'qmi? Bolalaringizni berasizmi, yo'qmi? Mablag'ingiz kechirasiz, ko'taradimi, yo'qmi? Biz ham hozir yangi hayotda yangicha o'rganyapmiz-da, to'g'ri, bu ham xatoliklarga yo'q qo'yamiz. Bu hamma narsa to'g'ri yetishimiz kerak, opalar. Hamma narsani tadbirkorga tashlash ham noto'g'ri. Masalan, tadbirkor kelishi kerak edi, qurilishni boshlash kerak. Ungacha hamma yon tozalay. Xatolarini shuni. To'g'ri. Boshidan qilganda shu narsalar bo'lmaydi. Akmal aka, uzr, sizning gapingiz bo'ldi, marhamat. Dastlabki o'rganishlar jarayonida, demak, mavjud holat maktabgacha xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi ochish uchun yetarli ekanligini, hududda yosh bolali oilalar va ehtiyojmand oilalar darajasi borligi inobatga olinib, bu yerda ochish biznes jihatidan maqbul deb hisoblangan. Dastlabki o'rganishlar natijasiga ko'ra, o'sha yer maydoni hokimiyat tomonidan e'lon qilinganidan keyin. Keyin yana bitta narsani alohida aytib o'tmoqchi edim. Mahalliy hudud aholisidan tadbirkor tomonidan faqat bu biznes loyiha emas, so'zimni boshida aytgan edim. Bu biznes loyiha emas bu. Asosiy maqsadi daromad olishga qaratilgan loyiha emas bu. Bu ijtimoiy loyiha bu. Tadbirkor nima qilmoqchi? Shu yerda maktabgacha ta'lim muassasasi qurib, shu mikrohududdan o'zini qabul hajmini 25% miqdorida bolalarni imtiyozli shartlarda foydalanib qabul qilmoqchi. Imtiyozli shartlarda bepul deyarli. 30 yil mobaynida shunaqa harakat qilishmoqchi. Tasavvur qiling mana, qo'shningizda 4 ta bolasi bor. 4 ta bolasi bor. 4-tinchisi, mayli sizning farzandingiz yo'qdir, bog'chaga boradigan yoki bog'chaga boradigan navarangiz yo'qdir. Lekin qo'shningizda 4 ta farzandi bor. Qiynalib turibdi, ko'rib turibsiz. O'sha 4-tinchisini biz tadbirkor bepul asosda o'qitmoqchi. Yoningizda shunday qo'shningiz. Nima deysiz, mana siz ko'pni ko'rgan bo'lsangiz. Hozirgi shunaqa deyshadi, boshida bitgandek ekan, boshqachaga aylanib ketadi. Uni bolalarni qabul qilishmaydi. Mana bundan ko'rganmiz. Kommersiya bog'chalar qurilayotganda xuddi ular ham shunaqa aytishgan. Birinchi aholini farzandlarini olamiz deyishgan. Keyin umuman boshqa odamlar kelgan. Hozir shu savolingizga kerakli joyiga javobini beraylik. Aynan shu majburiyat 30 yil mobaynida mikrohududdan 25% bolani bepul asosda o'qitish majburiyati
hokimiyat bilan tuzilgan shartnomada mustahkamlab qo'yiling. Bu majburiyatdan biz qocha olmaymiz. Bu majburiyat 30 yil davomida bizni bo'ynimizda turibdi. Ya'ni tadbirkorni bo'ynida turibdi. Men vakili bo'lgan tadbirkorni bo'ynida. 25% kvota o'zini 1 yillik qabulini 25% kvotasini mikro hududdan qiynalgan, kam ta'minlangan ko'p bolali oilalarning farzandlarini imtiyozli shartlarda qabul qiladi. Imtiyozli degan so'zi. Imtiyozli davlat bog'chasiga qancha to'lov bo'lsa, o'sha to'lovda. Lekin bu bog'chada chet tillari bir nechta chet tillari o'rgatiladi, to'garaklar bor, maktabga tayyor qilib chiqariladi. Хусуси мактаб, замонавий хусуси мактаб. Разрешите, пожалуйста. Пожалуйста, Лариса. Вот мы сейчас обсуждаем что? Как будут ходить дети в этот детский сад? Вы мне скажите, что будут делать наши дети, которые проживают в этих двух домах? Мы же об этом говорим. Собственно, мы сюда пришли уже не решать вопрос об этом детском садике. Мы пришли вопрос решать о сносе этого злосчастного забора. Сколько должно погибнуть, что ли, детей, чтобы вы снесли этот забор? Мы вам говорим о наших детях. Вы поймите, пожалуйста, мы не против частных детских садиков. Ну почему за счет наших детей, понимаете? Ну нельзя накормить одного ребенка, отобрав пищу у другого, понимаете? Ну нет у нас детей, которые будут ходить в этот детский сад. Даже если вы предоставите квоты, если вы даже предоставите, что делать оставшимся детям, взрослым, которые растут? У нас нету просто этой площадки, вы поймите. Если бы ваша застройщица сделала это благородное дело, построила великолепный, шикарный детский сад, не на нашей площадке, а где-нибудь за пределами города или где-нибудь в другом месте. Ведь, между прочим, когда изначально приходил Хаким вместе с ней, когда еще не было ни одного камня на нашей площадке от застройщицы, и когда мы все вышли и проголосовали, что мы жители 48-го и 49-го домов. Мы против того, чтобы строилось здесь какое-либо учреждение, даже частный детский сад. И я задала просто простой вопрос Хакиму. Я говорю, а вы бы разрешили на своем участке возле вашего дома построить детский сад? Он сказал, ну это совсем другое дело. Что значит другое? Мы что, другие люди? Мы что, из другого теста, простите? Мы тоже граждане Узбекистана. И наши дети – это тоже граждане Узбекистана. И наш каждый ребенок под защитой нашего государства. И мы требуем, уйдите с нашей придомовой площадки. Стройте где хотите. Наслаждайтесь, пусть другие дети будут великолепно ходить в этот детский сад. Кто бесплатно, кто платно, но не на нашей площадке. Вы это услышьте, пожалуйста. Спасибо. Спасибо, Лариса. Спасибо, услышали. Если это потом с телеграм-каналом забора, газа без гейт, шепты, база бара, то старый чумастан, был телефон рахамно, телефон крышки, харакет шотки. Телеграм рахамно, язилер, охуимас, захлариз, альбатта. Bu yerga yetkazamiz. Marhamat. Nima hozir 1 minut. Mana bu yerda o'tirganlar kelgan oxirida yetishmasin bizga so'z bermadinglar deb. Ne, сейчас. Давай, Лариса, я здесь решу, кому давать, а кому не давать. Marhamat. Biz fon uchun kelmaganmiz. Lekin hozir plashatka bor edi dedinglar, a? Plashatkamiz yo'q edi-yu. O'sha musurxona edi, qumlar 46-chi domda turaman men. Hozir mana bu kishi mahalla raisi bo'lib ishlagansiz, a? 10 yil bo'ldi ko'chib kelganimga. Uyimizni oldida bironta plashatkamiz bormi? Uyingizni oldiga qurdiring. Uyimizni oldi ham, musurxonani yoni ham, o'sha xona musurxona edi. Biz hozir bularga yon bosish niyatimiz yo'q. Bular aytayapti, plashatka qilib beraman, bizda jek ishlamaydi. Hokimiyat endi bilmayman, anaqa emas. Nechi kishiga biz ham uchradik. Bizani territoriyamiz 46, 47, 48, 49 plashatkamiz bo'lmagan. 10 yil oldin ham. Bizdan bitta dom bu yoqda turasiz. Bitta dom. Да, я буду говорить. Сейчас. Лариса. Я хочу
хочу одну вещь сказать. Сейчас как бы люди, которые вообще никакого отношения к нашей площадке не имеют, сейчас они выступают про работу ЖЭКа, Хакимьята и все такое. Я единственное хочу сказать, вот сейчас был разговор о маркетинговом анализе. Угу. Дело в том, что на нашем квартале, ну, в нашей махалле, типа Курган, на сегодняшний день есть два частных детских сада и два государственных. Угу. Причем государственных у нас очень большие. Ну, это, Бахадырки говорил. Да, это древние детские, сад, детские сады. Вообще-то у нас по как бы, плану вообще было три частных детских сада, но один из нерентабельности, из-за того, что он как бы не покрывал свои расходы, он вынужден был закрыться, и сейчас там находится диагностический центр. Два частных детских сада, они функционируют. Один частный детский сад находится сзади нашего 48-го дома. Там вообще по проекту должно быть 60 детей, но там больше 20 детей не бывает. Это в основном братья и сестры из одной семьи, но и то их привозят из других махалей. Вот. И сказать еще одну вещь, как бы, если бы нам сказали, допустим, у вас спереди детский сад такой большой, а сзади, mm-hmm. может быть, там дети ваши будут играть, но у нас сзади стоит четырехэтажный банк. Mm-hmm. Причем у них буквально это расстояние от нашего дома 1.5 метра, понимаете? И вот на сегодняшний день, в самом деле, у нас дети остаются обездолены. И еще раз повторяю, что это наше будущее. Извините. Не дай бог, завтра, если что-то случится, наши дети, моим детям уже по 22, по 23 года, и они росли на этой площадке. Если кто-то говорит, что там была мусорка, это неправда. У нас был там центр сбора мусора, и там был у нас такой парень хороший, Джамшид, кстати, ему большой привет, он всегда там чистоту наводил. И у нас было футбольное поле. Да ну и что, что пыль? У нас Ташкент называется «Цветок в пыли». Это прекрасный город. Мы создавали своими руками сады. К сожалению, сад у нас уничтожен сейчас. Если вы видели, там в рекламном ролике у нас есть чинары. Этим чинарам по 60 лет. Если вот сейчас мы допустим это, и потом, если так отметить, то по нашему кварталу господином Иргашевым, бывшим хакимом нашего Чтепинского района, не одно такое решение, а несколько. 5 решений идет. Это что такое? Пожалуйста, еще раз требуем мы. Освободите нашу площадку. Пускай у нас был старик, которому было 85 лет, и он умер от сердечного приступа, потому что он не мог смотреть на вот это, он сидел в своей двухкомнатной квартире. Поэтому мы вас просим, очень просим, подумайте о нашем будущем, о наших детях. Спасибо. Азер, сізге сөз берсеңіз. Вот азер, 60-50 жай, 20 адам, бітті жай, есе, башқа профильге өтіп кетті дегенде. Агар сіздерде шунақа хисап кітап болып, ертеге етелік ұзады адамны ап кер алмаса, бұлардың балларын бермаса, сіздерде перепрофилирование қылыш режесі бар ма, я ахыргече 30 жыл бақча болады ма, рентабел болмаса хам? Ажайып савал, рахмат. Menimcha yaxshi savol, ajoyib emas. Davlat organi bilan tuzilgan shartnomaga ko'ra, bu yer maydoni bizga biriktirilishi bilan bog'liq bo'lgan shartnomaga ko'ra 30 yil davomida bu ko'chmas mulkni faoliyat turi o'zgartirish taqiqlanadi va garovga qo'yish, birovga sotish, boshqa faoliyat turi bilan shug'ullanish va ijtimoiy majburiyatlardan bosh tortish taqiqlanadi. A zarar bilan ishlash masalasi bu tadbirkorning mustaqil biznes rejasi bo'yicha mustaqil ishi uni. Xohlasa u zarar bilan ishlaydi, xohlasa u foyda bilan ishlaydi. U uni mustaqil ishi. Foyda bilan ishlash yoki foyda bilan ishlamaslik. Xohlasa u foyda bilan ishlaydi, xohlasa u foyda bilan ishlamaydi. O'sha hududdagi bolalarga yaxshilik qilish uchun bepul ishlaydi. U uni mustaqil ishi. Tadbirkorlik faoliyati u. Qaysi tadbirkor bepul ishlaydi? Bu tadbirkorni o'zini mustaqil ishi. Unga moliya xo'jalik faoliyatiga, har qanday tadbirkorlik subyektining moliya xo'jalik faoliyatiga tashqaridan aralashishga mutlaqo cheklab qo'yiladi. Hech kim aralashishi, uni muhokama qilish mumkin emas. Daje davlat organi ham mumkin emas. Bir qisqa savol, sizlarda hozir bu belgilangan narsangiz mumkin emas, 30 yil cheklov bor do'st, ta'sischini o'zgartirish huquqi bormi? Ta'sischi korxonani balansiga bo'lgani uchun ta'sischini faoliyati ta'sischi o'zgaradimi yoki boshqa korxonani tashkiliy huquqiy shakli o'zgaradimi? Sizlarda bormi ta'sischini o'zgartirish huquqi? Bizada niyat yo'q, lekin yo'q, bor, huquqingiz bor. Montessori ta'lim, to'g'rimi? Qonunchilik nimaga bu savolni berdim? Qisqacha aytib gapirdim, chunki ko'p shahar sozlikda hozir bosh prokuratura tomonidan mana shu yer maydonlari quruq yer qurilishga ajratilganda ko'pincha
huquqini olib qurilish birinchi yangi firma. Hozir firmangiz ham necha yilligini ham so'ramoqchi edim. Bugun tashkil topganiga. Bular qurilish huquqini olib ta'sischi bilan birgalikda sotish holatlari aniqlangan uchun hozir bosh prokuratura tomonidan bu narsa bo'yicha tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Shu maqsadda aytdim. Bu hozir 30 yil degan hammasi bekor. Bu odam firmani sotib olishi mumkin ta'sischini o'zgartirgan holda. Javob bersam aylimi? Demak, ta'sischi o'zgaradimi? Firmani nomi o'zgaradimi? Qayta tashkil etiladimi? Shartnoma bo'yicha majburiyat shu firmada qolaveradi. U majburiyatni bajarmaslik hokimiyat tomonidan o'sha shartnomada ko'rsatilgan javobgarliklarni keltirib chiqaradi. Men bu savolni bejiz bermadim va murojaatni ham bejiz bermayapti. Siz aytayapsizki, tadbirkor foyda oladimi yo'qmi uning ishi emas. Endi har doim foyda olib yursin biz uchun. Chunki soliqlar to'laydi, hammasi biz uchun yaxshi bo'ladi hammamiz. Lekin shunday sharoit bo'ladiki, u faqat zararga ishlaydigan bo'lsa biz tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashimiz kerak-ku. Biz shu nuqtai nazarda gapiramiz va siz agar bu yerda quradigan bo'lsa 30 yilga shunaqa cheklov bo'ladigan bo'lsa, tadbirkorni haligi harakatiga cheklov bo'lib qolmaganmi degan fikrda gapiryapmiz. Chunki 1 yil, 2 yil ichida, 3 yil ichida, lekin surunkasiga 30 yil o'ziga zarar bilan yetkazish bu davlatga ham foydasi yo'q-da. Chunki soliqlar to'lamaydi. Boshqa joydan topgan foydasini shu yerga tikib bora. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, bosingizga rahmat. Faqat biz minnatdor bo'lamiz bunaqa tadbirkor, lekin tadbirkorni rivojlantirish ham bo'ladi. Bu mening nuqtai, subyektiv nuqtai nazarim. Balki bozor o'rganish jarayonida yaqin 5 yil ichida o'zini o'zi qoplab ishlaydi. Yaqin 5 yil ichida o'zini o'zi qoplab ishlaydi. Bu dastlabki o'rganishlar natijasiga ko'ra. Undan keyin foydaga o'tishi rejalashtirilgan. Lekin dastlabki 5 yilda ham to'g'ri oxirgi 30 yilgacha reja bo'yicha уже олинген барча иштимой мажбурият ла бажарлиш режалаштырган. Биринчи навбатта. Я хочу только один вопрос задать вот нашему уважаемому адвокату. Дело в том, что... Юрист. Юрист, адвокат. В общем, я знаю, что он представитель застройщицы. Дело в том, что когда мы ходили по всем инстанциям, которые как бы решают наши вопросы, значит, в ГАСН нам сказали такую информацию, что построенное здание имеет свои нарушения. Значит, в административном суде Учтепинского района лежит, значит, санкция, штрафная санкция. Теперь, из-за того, что она незаконно врезалась в водопроводную сеть, она имеет штраф. Значит, из-за того, что она электричество подключила без разрешения, она имеет штраф. Теперь экология. Я являюсь председателем сектора по экологии Махалетепа-Курган. Дело в том, что мы непосредственно работаем с экологической партией, и значит, были выявлены очень много случаев, когда они без разрешения, у них было разрешение только на сруб одного дерева. Но несмотря на это, они быстренько срубили три дерева. Четвертое мы еле спасли. Вот у нее есть там штрафные санкции. Это она заплатила, она готова работать бесплатно. Молодец, конечно. Вот она эти штрафы, интересно, заплатила. И потом, почему государство должно страдать от того, что она, извините, не платит штрафы? Теперь, вот этот вот разговор о том, что имеет она право, не имеет права, это уже второе. Вот сейчас к уважаемым нашим работникам Хакимята непосредственный вопрос. Чем закончится наш суд? И что они решительно предпринимают в этом вопросе? И так как это администрация моего района, что они намерены делать дальше? Спасибо. Ну, во-первых, они не знают, что решит суд, и они не имеют права вмешиваться, да. Они могут только предполагать, и мне кажется, они даже в открытое это не могут сказать, потому что это будет своеобразное давление на суд. Я понимаю, я понял вопрос. Мархамат. Сыланы позициялен сорашу атты. Фикрилен бір мақшу халат бойы. Саламу алейкем, телетамаша билла, егіліш қатнашшылары. Хап, бұл мәселе бойы біз орғаным чықты, жойгаям чықты. Шахар прокуроры, туман прокуроры томанынан шу протезләне орғанды. Туман хакімі қайтадан, яны тікілі бершілеріне хамасын орғаным чыққанды. Хазыр күнді туман хакімілігі томанынан бұл tadbirkor joyini sudga berilgan buzish bo'yicha. Buni hozir sud davom etyapti, lekin tadbirkor ham hokimiyat sudga bergan hujjatini tiklash bo'yicha protezini. Ikki tomonlama bo'ldi. Ikki tomonlama sud ketyapti hozir. Endi hozir bizga taklifimiz bor. Hozir bu mahallada qarshi tomonlar ham bor, rozi tomonlar ham bor.
Buni o'rganib chiqish kerak sonini. Misol uchun qarshi tomonlar balkim ko'proqdir, rost tomonlar balkim ko'proqdir. Bu joy har qatta mahalla uchun kerakdir balkim. Bu joyga bekorga qaror chiqmagan. 3 yildan beri nima qildinglar? 3 yildan beri nima qildinglar? Opajon. 3 yil kerak edi. So'rash yil kerak edi. Hozir shunga kelyapmiz, shunga kelyapmiz. Opajon. Shunga kelyapmiz. Opajon, menga xalaqit bermang. Hozir bunga komissiya tuzamiz. Shu taklif hozir keldi. Komissiya tuzib joyiga chiqib, mana mahallani raislari bor ekanlar. Bu yerda faollar bor, oqsoqollar bor. Ularni olib turib komissiya bilan biz uyma-uy kerak bo'lsa yurib chiqamiz. Har bittasi. Endi bu noroziliklar ham kelib chiqishi asosiy sabablari mening fikrimcha. Bu joyiga ham chiqqanini ko'rdingiz, tashlandi bu yot tarqatdi. Tadbirkor tomonidan ham o'ziga yarasha kamchiliklar, xatolar qo'yilgan. Endi bular ham protezli bo'lgan sababli bular ham tashab qo'yilgan joy bor. O'ziga yarasha. Endi bu qaror chiqqanda ham sroki ham bor. O'ziga 2 yil srok berilgan. Agarda o'zlashtirmasa qaytar sharti ham bor. Bu tomonlari ham bor. Bular hozir mana shu 2 qavat qurib qo'yishgan. Ha, qurib qo'yishgan. Lekin egalik huquq hali olinmagan bu yerda. Va u bitgandan keyin beriladi egalik huquqi. Hozir juda ma'qul, shaxsan menga ma'qul, chunki oxirida shu fikrlarni gapiradi, chunki yig'ilib olib, odamlar bilan gaplashib, opa ham boyatdan bir gapiryapti, biz bilan endi gaplashyapti, hech kim kelib gaplashgani yo'q degan. Aynan shu masalada. Va Furqat aka boshda aytib o'tdilar, men kelganimga 1 hafta bo'ldi. Bu masala bo'yicha chekirib, o'rganib, taklifimizni, fikrimizni shu mahalla o'zida, o'zingizlar bilan birgalikda aylanib hamma bilan gaplashib chiqamiz. Rahmat. Kerak bo'lsa bitta-bitta gaplashib chiqamiz. Rahmat. Ishga kirishingiz bilan darroda eng muammoli joyga kelsa, hurmatli do'stlar, bizda vaqtimiz biroz chegaralangan, shuning uchun iltimos qilamiz, kim so'zga chiqmoqchi bo'lsa, Yura, vam тоже дать, да? Или давайте так. Сначала вот микрофон от тебя держит. Faqat qisqa 1 minut 1 minutdan iltimos. Shutga yig'ilgan ko'pkalar, opalar Men bitta narsani aytib o'zim ham tadbirkorman, Bahodir akam yaxshi bilamiz. Mahallada ancha ishladilar. Men aytib o'tmoqchi bo'lganim, baribir bu kerak narsa bo'lgani uchun shotga shotdan joy shularga berilgan. Shu sinimizdagi. Endi buni hozir bizib, ertaga tadbirkorlik ko'ladimi, bizilayotganini, shu mayli katlaman qazilayotganda harakat qilinmasdan qurib uje pashit tomini yopadigan mahalda mamlaqa temirlar ko'tarilyapti. Endi mana akamiz aytib o'tganlardek Bahodir akam shu narsaga o'zlari kirishib, shu anunaqani mahallani yig'ib, o'sha imini o'sha jitillarni. O'sha yerda imini o'sha yerdagi domdagi bog'chani territoriyasini ichiga masalan futbolni polda qilinsa, o'shalar ham shunga kirib, chiqib shunaqa bir qanaqadir bir narsalarni kelishishsa bo'ladi-yu. Ko'rsatuvimiz nomini aytib qo'ya qoling. Murosa Yomadorov kelishdimi? Ha. Shunaqa. Hozir menga aytib turishdi Telegram kanaliga kelganki 48-49 dom yoningizlarda. Kimdir yozibdiki, biz haligi rozilik bermaganmiz dedi. Kimdir rozilik bergan, kimdir rozilik bermagan. Buni ham tan olish kerak. Rahmat sizga, juda yaxshi fikringiz uchun. Mana Bahodir akam o'zlari shuni boshida bo'lganlar. Endi o'sha jittilarni yig'ib, o'zlari o'sha sinimiz bilan kelishgan holatda o'sha imini o'sha domdigilar kim? Domdigilar. O'sha domdigilarni farzandlarimi, nevaralarimi, bolalarimi kirib o'sha yerda plashetka qilinadi. Sizlarga ko'proq tadbirkorlarni chaqirishimiz kerak edi. Zaborni ichiga misol uchun o'sha yerga bar plashetka qilinadi-ku, bemalol kirib chiqib o'ynab. Bu ham bir, bu ham bir variant. Domdigilar mana bularni territoriyadagi. Akmal aka menga qarab qo'ydilar, o'zicha variantlar. Biz hech narsa hech narsa gapira olmaymiz. Sud qanaqa qaror chiqaradi? Shunga amal qilamiz. Lekin bugun prezidentimizni tadbirkorlar deyaptilar. A bu narsalarni bizilayotgani tadbirkorlar ko'rib ertaga bitta odam ish qilgisi kelmaydi. Shuning uchun biz to'g'ridan to'g'ri jonli efirda davlat hozir 1 minut opa. Davlat kanalida ko'rsatyapmiz tadbirkorlarga. Qanday yo'llari bor? Xatolarga qanday haligi tadbirkorlar xato qilib qo'ymasdi. Men endi kelib chiqot. Yura, пожалуйста. Я думаю, что у всех у нас есть дети, у многих даже внуки. Никто бы, наверное, не хотел, чтобы их внуки и дети играли вдоль домов, вдоль дорог и рисковали жизнью своей, рисковали своим здоровьем. Я думаю, наверное, вне сомнений, что эта стройка, она, ну, как бы уже по всем причинам, она незаконная. И я думаю, что просто тут уже, я не знаю, вопросы о том, что с ней делать дальше, это уже другой вопрос.
Я бы хотела еще попросить. Лариса, очень коротко. Да, чтобы, нет, чтобы скорее снесли этот забор. Потому что хоть, насчет вот этой стройки пусть решают там, как говорится, в правовом поле, суд и так далее. Но я все-таки хочу попросить, пожалуйста, тем более нам Хаким 1 июля обещал прилюдно, что в течение недели той, когда он пришел к нам, он сказал, что снесут этот забор. Не снесли до сих пор, то есть уже прошло 4 месяца. Пожалуйста, снесите. Заместитель Хакима района здесь сейчас? Курган Буси, Лойха Буича, будто очу турдеги панжара берилген Лойха Буича. Хазыр кундиги бу шлакоблоком оралген, курлыш даврада буген учен шунак оралген. Bize joyga chiqqanimizda da tadbirkorga ham taklifini berdi. Profnastil yoki ish ochiq turdagi loyiha bo'yicha qilinganini. Lekin bu sud qaroridan keyin hozir endi bu sud qaroridan keyin. Ikki martalab xarajat bo'lmasin. Lekin loyihada ochiq turda turibdi bu. Tushunarli. Murojaat aka. Qomida yopib. Bu masalani juda yaxshi ichidan bilasiz. Iltimos, o'zingizni fikringizni, chunki vaqtimiz ozgina qolgan uchun. Lekin sizga ko'proq vaqt beramiz. Sonli hurmatli tomoshabinlar, ishtirokchilar. Biz qisqacha gapirib o'tib ketamiz har bir holat bo'yicha birinchidan bu ikkita bu mahalla aylangan odam bo'lsa bu yerda ikkita uylarni orasiga chiroyli qilib eskidan ko'kalamzor o'ynash o'yingohlar joy tashalib ketilgan maydonchalar bu uydan chiqganda ikkita uyi o'zi mana shu aholisi boshqa uylardan rozilik olingan boshqa domlardan boshqa tarafda bu aholidan asosiy qismidan foydalanuvchilardan rozilik olinmagan Endi bu qaysi sabablar bo'yicha bo'lgan biz uni sud belgilaydi. Lekin bular aholida mana uydan chiqishi bilan bitta uy to'g'risida yo'l tugashi bilan 5-6 metrdan keyin devor turibdi, ikkinchisidan keyin 3 metrdan keyin. Bolalar o'ynashga sharoit yo'q. Shu bolalar ko'p ko'rdik, bolalari ham o'ynab yurgan boshqa mahallaga kirib janjal boshqa mahalladagi bizani o'zingni hovlingga bor. Mayli, bu masala o'zi aniq. Birinchi bilan aytayotgan narsam bitta asosiysi kelishuv bo'lmagan aholi bilan infratuzilma hammasi o'rganilmagan chuqur bu kamchilik bo'lgan shuning sababidan bu og'ir oqibati kelib chiqyapti tadbirkorga ham aholiga ham hozirgi kunda hokimiyatga ham bu og'ir yumush chunki boshqa tashvishlar ko'p bitta shu masalalar kamchilik tashlanib ketilgan keyin bir narsa asosiy narsa to'xtalmoqchi edim kecha biz mana shahar hokimiyatida tashabbusi bilan konferensiya zalida biza ommaviy axborot vositalari jamoatchilik va blogerlar ishtirokida ochiq muloqot tadbirkor hamda hokimiyat rahbariyati tomonidan ochiq muloqot bo'ldik nimaga bu mavzuga aloqador toshkent shahrida oybek va chexov ko'chasi tutash yo'llarida joylashgan ma'muriy hududlar do'konlarni oldidagi kichkinagina avtoturargoh joyga tadbirkorlarni ochiq kun haftalik kunlarida tashabbusi bilan ko'p qavatli zamonaviy avtoturargoh qurish shu aholi hamda mana shu ma'muriy idoralar bu yerda kelishuv bo'yicha shahar tadbirkorga 80% avtoturargoh 20% maishiy savdo xizmat ko'rsatish joyiga ruxsat berilgan lekin tadbirkor o'z boshimchalik qilib rekonstruksiya qilib 20% avtoturargoh qolganiga 80% savdo maishiy xizmat ko'rish shuning uchun kecha shahar hokimiyati bizlar uchun juda ham bu dolzarb masala bo'ldiki biz qiziqishimizni uyg'otgani shahar bu narsalarni xabardorliklari rahbariyat shahar rahbariyati bu ko'p misollar keltirildi biz ham ishtirok ovozga chiqdik tadbirkorga aytildi biz hurmat bir birini hurmat qilgan holda suhbat o'tkazildi murosaga kelish ham taklifi berildi tadbirkorga aytdilar agar biz sizga o'xshagan tadbirkorlarga hozir shu ruxsatni qoldirib sizni o'ylay rekonstruksiyasi bo'yicha qoldirsak bosh tadbirkorlar o'z boshimchalik bilan keyinchalik o'zgartirib asosiysini uy ko'p uy qavatli uylar va boshqa rekonstruksiya bo'lib ketadi deb aytildi keyin bizga yana bir ayni qiziqtirgan holati bo'lganki shahar hokimiyati taklif berdilarki bu murosaga kelishi birinchi kelishuv bo'yicha investitsiya talablari bo'yicha holatiga qaytarish yoki shahar kengashi tuman deputatlariga shahar kengashi deputatlari o'rganib chiqilish masalasi ko'p men ham shu taklifdaman hozirgi holatimiz bo'yicha ham biz ana shu tuman kengashiga qo'yilib faqatgina hokimiyat vakillari emas jamoatchilik hamda ishtirokchi tadbirkor hamda aholini keltirgan holda bu bitta yo'li shu kelishuvga ikkinchisi mana shu aholiga zarurat mana shu imorat qurilgan buni buzish ham bir tarafdan to'r zoyi ketadi katta mablag' kelishgan holda shu devorni surib ochiq maydoni qoldirib mana shu imoratni bir qismini mana shu aholiga
kutubxona, bolalar uchun o'ynaydigan qanaqadir ilmiy o'quv markazlari qilib, 2-qavatni marhamat o'zini bog'chacha ta'lim qilishlariga qarshi emas. Bu mening fikrim. Lekin aholining fikrini albatta inobatga olgan holda. Bu mening anaqam yechimim. Rahmat. Sizlarda bormi so'zga? Chunki vaqtimiz azga, keyin xafa bo'lib qolmanglar. Qisqa faqat, уже vaqtdan chiqib bo'ldi. Да, я хочу только одну вещь сказать. Да, я хочу одну вещь только сказать. Я хочу одну вещь сказать и предупредить, чтобы это здание очень хорошо проверили. Почему? Потому что в этом здании нет котлована. Он построен на городском мусоре. И нет сейсмопоясов. И он очень опасен. Вот и все. Ну, это вопрос, конечно, когда будет приниматься. Это понятно, это специалист мы сегодня не решим. Бунга муносабат билдирмасдан кетишди лоджиси йўқ, чунки мен тадбиркор вакилиман. Агар тадбиркор ўзи бўлганда ҳам бунга бефарқ қарамаган бўларди. Ҳар қандай қурилмани ўз бошимчалиги билан қурилган деб топиш бу суд қарори билан амалга оширилади. Бугунги кунда бунақа қарор мавжуд эмас. Икинчидан, қурилишди таги мусорга қурилган деилади, яъни хавфли деилади. Бу ҳолатни тасдиқловчи бironta ҳужжат қўлларда мавжуд эмас. Мазкур ҳолатда hurmatli bizni mahallamizni vakili yoki bizga tuhmat qilmoqchi bo'ladi yoki yana nimadir, men tushunmadim. Bu holat bo'yicha agar bo'ldi. Shunaqa munosabatda bo'lishda davom etsalar, keyingi safar boshqa sudda uchrashishimizga to'g'ri kelib qoladi. Aytmalar aka, endi qo'rqitish hojati yo'q, unda bizni ham sudga bera qolinglar. Biz bu yerga murosaga keldik-ki, murosaga kelish uchun aytyapmiz. Siz hozir hammasini buzishga harakat qilyapsiz, xafa bo'lmang, meni subyektiv fikrim. Bular aytishdiki, tekshirib ko'rish kerak. Bu narsa bo'ldi degan so'zlarni, ehtimollarni keltirdilar. Qo'rqqanlaridan ertaga tadbirkor qurgan joy buzilib ketmasin deb. Siz buni darroda o'zingizga haligi qabul qilmang bu narsalarni. O'zingizlarning tomoningizdan, sizlar tomoningizdan o'ylab ham gapirilayotgan narsa. Gapirasizmi opa? Gapiraman, bitta oxiri. Men shu Bahodir ekan boshliqlariga boshlangan ishlar endi bular shu mahallada. Men endi nima anaqa qilib qolamanki, faqat shu bizning niyatimiz shu odam ham kuymasin, mahalla ham kuymasin. O'zingiz kontrolingizga olib oka buni, shu qizni, shu qurilma qilayotgan qizni chaqirib, o'sha kelishilgan holda imminda o'sha dom, sizlar kim mana unaqa yozayotgan dom 48-49 dom, bari zabor bo'ladi deyaptilar, mana железный забор, shu yerga plashatkalar qilib oynadan ham ko'rib turishadi bolalarim, mana shu yerda ekan, ko'zim yonida ekan. Hozir Murodjon aka gapirgan fikr, bari u yerda axrani turadi, u yerda misol uchun o'sha imminda o'sha yerga anaqalarni kirgizib olib chiqib, o'sha yerda javobgarligini qanaqadir tushunarli. Murodjon aka gapini hozir qo'llab qo'yasiz, marhamat, qisqa faqat, qisqa. Assalomu alaykum hammangizga. Yaxshimisizlar? Rahmat. Endi shu yer endi ochil, shu yer oldin musor bo'lib yotgan, shunday o'tgan ham qo'rqardik to'g'risi. Endi hozir mana chiroyli bo'lib, ana bu bog'cha ochilayotganda ham xursand bo'ldim men. Chunki o'sha yerda bolachalarimiz bor ancha. Keyin masalan o'zimni uyim shu yerda bo'lgan uchun yo bitta bolam bor, yaqingina ishga joylashamiz deb qizim ham tarbiyachilik sohasiga o'qigandi. Shunga yaqinroq deb ochilayotgandan xursand bo'ldim. Qizim ham shu yerga yaqingina joylashtiraman deb. Chunki ko'pchilik ishsiz o'tiribdi. Shu yer ochilib, anov bo'lsa ko'p odam ishga ham joylashadi. O'ylagan niyatlaringizga yeting, shu bilan bir qatorda qo'ni-qo'shnilar ham hojati chiqishini ham talab qilib qolaylik. Hammamiz bitta mahallada yashaymiz. Mani o'g'limga ham ko'p yordam qilgan bu qiz. Rahmat, rahmat. Xo'p, bo'ldim, boshqa hech kim gapirmaydim. Keyin xafa bo'lib o'tirmaysizlarmi, gapirmadik deb? Bizga nisbatan hech qanaqa e'tirozlar bo'lmaydimi? Bo'lmasa yakunlaymiz. Murodjon akaning gaplari, tadbirkor akamizning gaplari, aholining ham vakillari qo'llab-quvvatlagan men sezdim bu narsadan. To'g'ri aytdingiz, aka, boshidan bu narsaga haligi sovuqqonlik bilan qaradikmi yoki bir navbatdagi obyekt deb qaradikmi, tashlab qo'yib turli xil bitta kamchilikdan keyin ikkinchi kamchilik kattalashib va natijada mana bu yerga kelib qoldik. Nima bo'lgan taqdirda ham bir-birimizni ko'zimizga qarab gapirib oldik. Men faqat bir narsani iltimos qilardim, Akmaljon. Akmaljon sizdan. Bag'rimizdan keyin qilaylik. Bu aholini ko'rib, hammasi ziyoli odam, oddiy odamlar. Bunaqa haligi nima deydi? Ja osmon o'par, haligi narsalarni talab qilmaydi. Oddiy odamlar xuddi shunaqa muomala qiladigan bo'lsa bo'ladi. Endi bir-birimizni haligi sudga borish bu eng oxirgi narsa. Eng oxirgi. Ota bobolarimiz ham qozilarga oxirgi paytda borishgan. Hech bo'lmagandan keyin. Afsuski bu yerda hokimiyat tadbirkor beribdi, tadbirkor hokimiyatdi. Shuni o'zi bizaga bir uyatli holat bo'lishi kerak edi bu narsa.
Mana shunaqa uchrashadigan bo'lsak, boshda 2 yil oldin, 1 yil oldin ancha muammolar yechilgan bo'ladi. Hali ham kech emas. Bugun biz murosani yakuniga yetmadik, lekin birinchi qadamni bosdik. O'ylaymizki, yaxshi taklif bo'ldi Murodjon aka tomonidan. Deputatlar kechagi uchrashuv ham qonun ustuvorligi belgilanganligi to'g'risida bizga yana bir tasdiqi bo'ldi. Shu deputatlarimiz ham aralashadigan bo'lsa, faqat shuni tuman hokimiga, tuman hokimliklariga emas, deputatlarim ko'rsin, o'rganishda va fikrlarini bildirsin. Hozir menga xabar berishdi, Telegram kanallarda minnatdorligini bildirishdi, shu ko'rsatuvni tashkil etganlarga, fikrlarini bildirganlarga sizlarga ham katta rahmat. Bizni jonli efirda Toshkent telekanalida ko'rganingizlar uchun bu insonlar o'zini fikrlarida qolishdi, lekin yaqin kunlarda tuman hokimligi boshchiligida, deputatlarimiz boshchiligida masalaga yakun yasashga va murosaga madoraga keltirishga harakat qilishadi. Biz ham shuni tilakdoshimiz va biz buni o'z nazoratimizga olamiz, qo'limizdan kelgancha sizlarga yordam beramiz. Hurmatli tomoshabinlar va ijtimoiy tarmoqlarda YouTube kanalda bizni ko'rganlarga barchaga minnatdorlik bildiramiz. Keyingi efirda uchrashguncha rahmat deymiz. Har doimgidek sizlarga sog'lik, salomatlik va o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr. Rahmat, yo'q.